Men Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumani Sobiy mahallasida 10-chida yashayman. Mening ismim Mohchig'ra, ikki farzandning onasiman, oilali. Men ismimiz qizimda maqsadim, mana shu bolalarimda xo'jayim sog'ligini uchun murojaat qilsarga. Mana shu bolam avariya bo'ldi. Mana o'tgan yili fevral oyining 16 fevralda avariya bo'lgandi. O'sha vaqtdan beri bolamni davolatib kelamiz. Olmagan pulni olmayimiz qolmadi, qarzga botib ketdik. Kichkina o'g'limdan yuragini 2 marta operatsiya qildirdik. Xo'jamning ham boshiga ketib, temir qo'ydirib, oyog'iga temir qo'ydirib, operatsiya qildirdik. Xo'jamning avariya bo'lgan. Uni 1 yil oldin. O'shanda qiynalib yuribmiz mana. Pulimiz qolmadi, hamma narsamizni sotdik mana. Bolam yana 12 yoshgacha operatsiyasi bor. Umuman pul bitmayapti. Eng og'ir operatsiyalar boshlandi bariga endi. Bo'lmagan sirmay joyimiz qolmadi. Qarz olib ketdik hamma joydan. Iltimos sizlar yordam qilinglar bizlarga. Shu bolamni o'sha holga qaytaraylik iltimos sizlar. Sizlarga insonlarga yordam berishingizni so'rayman men sizlardan. Bolam yana qaysa o'z holiga qaytaraylik. Yuzini bastalar, sheklari yo'q bolamni. Sheklarni qo'yish kerak. Birlar suyagi yo'q, milki ham yo'q bolamni. Tomasa yana qaysa Xo'sh, xo'lgacha olib kelib bo'ladi. Qarz xona qilib. Tomasa yana qaysa shu bolamga. Xo'jayinim hozir ishlamaydi, boqilmayapti. U bolamni dog'atarman, ichtiradi, nasiyamni. Xo'jayinim hozir uyda yotibdi, boshiga temir qo'ygandan beri. Uy joyimiz ham bitta xo'jalikda yashaymiz qaynukam bilan. Uy joyimiz ham muammo bizlarga, o'tkazganimiz yo'q. Hali. Shu bolam bilan otmayapti pulimizni. Iltimos, yordam qilinglar.